Aka, keling, bir shast qiling. Xo'p. Mana yerga shast qiling. Nima? Ayam. Alo. Qo'lingiz bilan mana panja shast bilan shast qiling. Bosayman. Ayam. Sinib ketmayman. Jo oysa. Sayma shu. Aya, shu sayi. Bu loq etdi jon. Sayi bo'ldi. Buni o'smayman. Bular elektronikada. Xo'p. Ayam. Bo'ldi. Oling, mana bu raqamni oling. Yo'q, menga paysa bering, muratsiz oling. Say paysa beraman. Sabr qiling. Polvon aka, tonib kelganingiz yo'qmi? Yo'q, men aytdim, kun jamoa men aytdim, topolmay paysa olim yo'q. Say bilan paysa beraman sizga. Polvon aka. Ay, nomi xudo paysa. Sondaqa taylaman, menga bering uni. Sabr qiling, hisoblab beray sizga. Voqa qo'lingizni hisoblamaysizmi? Hali peshlab bo'lgandi. Polvon aka. Yo'q, ha? Ha. Mana polvon aka, O'ng qo'l bilan berdingizmi? aya, o'ng qo'l bilan berdim. Ha. Hisoblab, say daqiq hisoblab oling. Ha, men buni bir hisoblayin qarashiga. Daqiq hisoblab oling, polvon aka. Bo'ladi, bo'ladi.